Zo'r sotuvchida yana bitta zo'rdan Nexia 3, 2019-yil, mexanika коробка, 237 ming yurgan mashina, zo'r holatda, ko'rishingiz mumkin. Oldiga ham ledlar qo'yilgan. Kuzovi ham tiniq holatda mashina, краска holati bir 30% bor. Balon holatlari zo'r, yangi hali, свежий, metan gazda qo'yilgan. Salonlari ham аккуратный, deflektorlar qo'yilgan, tablolar terilgan, o'zini заводской чехол larida, обшивка lari ham urinib qolmagan, zo'r holatda. Orqa ko'rinishlari ham go'zal. Kuzovi ham tiniq bo'lib turibdi. Bozorda, internetda ham bunaqa narxda kam. Xudo xohlasa, yaxshi narxda olasiz, arzon narxda, asosiysi dokumentlari ham ishonchli. 5550 dollarga 2019-yil Nexia 3 mashinamiz. Nomer qoldiraman, bemalol aloqa chiqib, baraka qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, obuna bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin. Shunaqa arzon Nexia 3 qidirib yurgan do'stlarga jo'natib qo'yasizlar.